Assalomu alaykum hammaga. Quvaga shinamontaj apparatlarimizni chiqarib olyapmiz. Dalikbau SB 70 450 plus 24 lik versiyasi, 220 volt. Hop, гайковерт imiz Aeroforce, 216 talik Yofe набор ключ imiz, точилка, подкачка, 2 поршень li низкопрофиль 32 kiloli og'ir домкрат imiz. Стойка ichida ikkita bo'ladi. Kompressorimiz 100 litrli va mayda chuyda расходник larimiz bilan komplekt chiqarib yuboryapmiz. Доставка, установка xizmatlari bilan birga. Kimga shunaqa sifatli avtoservis uskunalari kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bizning manzil Andijon, Bog'ishlomon запчасть bozori. Mana shu do'kon. Avtoservis uchun barcha instrumentlar bor. Quyida nomerlarni qoldiramiz. Kelishuv asosida, agar bizda yo'q instrumentlar, apparatlar bo'ladigan bo'lsa, заказ orqali ham olib keltirib beramiz arzon narxlarda. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.